O'tir. Amin. Tan sıhhatli tinchlik xotirjamlik bo'lsin. Allohu akbar. Bek, sog'liqlaring yaxshimi? Bu xonadonlar tinchmi? Bitta xonaga joy qilib namozni boshlavordik. Butun mahalla seni duo qilyapti. Ustalar xonalarni shuvoqdan chiqarib bo'ldi. Bek, tinchlikmi? Yana nima gaping bor? Shu ayvonni to'siqlariga temir kerak ekan. Borsak, bermadi zang'ar. Limit pimit deydimi ye? Bugun kerakmi temir? Ha, hozir kerak, hozir. Alo, to'xtasin kerak. Uyg'ot, Asadbek akam chaqiryapti-da. O, menga qara. Nimaga shu paytgacha machka temir yubormading, ha? Qanaqa limit? 2 soatdan keyin temir machkda bo'lsin. 2 soatdan keyin temir mashitda bo'lsin. O'zim borib tekshiraman. Qo'ling bilan tushirasan, tushundingmi? Bo'ldimi? Ustalarni puliga sal kam xajroq bo'lib qoluvdi. Ishga chiqmaymiz deb xafa bo'lib ketishibdi. Sen nomard. Ustalarning haqini o'marmaganingda yetgan bo'lardi. Bek, bek, unaqa dema. Astagfirullah, astagfirullah. Axir tepamda xudo bor. Ne o'sha sani? Xudo joy qilgan onangni ham. Yana nima? Nima gaping bor yana? Bek, bek aka, bir qoshiq qonimdan keching. Sizga noto'g'ri xabar berishibdi. Noto'g'ri informatsiya kelibdi sizga, bek. O, boshimni qotirma mani, xo'pmi? Menga juda ham to'g'ri xabar keladi. Hajga borishingga ham yolg'on xabarmi? Rost, rost beka. Men aslida shu gapni aytmoqchi bo'lib kelgandim oldingizga. Mahalla oqsoqollari kengashib, Asadbek aka ham borsinlar dedilar. Birga borsak, biram yarashardi, biram yarashardi. Birga borsak, ikki marta haj qilgandek bo'lardik beka. Sen bilan hajga borsam yarashadimi? Endi men bilan emas. Asadbek hoji bo'lib yurish sizga yarashadi-da. Asadbek hoji. Pulni qatta olmoqchisan? Ha, endi qarindoshlarim da bor. Yakkalatib qo'yishmas. 10-15 ming ham pul bo'pdimi? Qarab turishmas. Oradan qovorishar. Shuncha yil shuncha gunoh qildik. Oxiratda nima deb javob beramiz? Shuni ham o'ylaylik. Oxirat degan? Menga qara. Labay. 15 ming bilan borib kelish mumkin-a o'sha yoqqa? Albatta. Mayda chidosi ham bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Xarajatni hammasini qoplaydimi? Chiqadi, hammasini qoplaydi. Uncha-muncha qoladi ham. Bir 20 mingcha qoladimi? 20 ming qolmasa 10 mingcha qoladi lekin. 10 ming degan? Ha, 10 ming qoladi. Hisoblab chiqibsan-da, ha? Ha, endi odamlar gapirib yurishibdi-yu. Sen qarindoshlaringni tinch qo'y. Xo'pmi? Ha, mana u 10 mingni olganda quloqingga quyib ol. Sen bu harom oyog'ing bilan Makkani iblos qilmagin. Xo'pmi? Masjid to'g'risida qolgan shundaymi? Alan ona. Rahmat, rahmat, rahmat beka. Omon bo'ling beka. Rahmat, rahmat beka jonim, rahmat.